jahondagi ishlarni bizdan angla. Markaziy xalq radio stansiyasining Uyg'urcha radiosi. Üzülmez çok keyfiyat. Bəxit dilab, nur dilab, siz qadirdan dostlara. Bəxit dilab, nur dilab, siz qadirdan dostlara. Üzülmez melodiya. Söyümlük radyo anlıqçılar, yaxşı turdunlarmı? Şu tapda huzuringlarda bo'layotgani Markaziy xalq radio stansiyasining Üzülmez melodiya programmasi. Yangi bir kunda yangi kuylar sizga hamroh bo'lsin. Naqshi muzika ruhning o'ziqi, charchigan qalblarning tashnoligini qondiradigan ma'naviy buloq. Hayajonga to'lgan dillarga parvoz ato qiladigan fontan. Xushallik damlaringizda kuy anglang. Charchigan paytlaringizda kuyga quloq seling. Hayotning go'zal damlarida naqshi muzika umidga to'lgan jo'shqin qalblarga huzur bag'ishlaydi. Sizning ma'naviy tashnoligingizni qondiradigan yangroq naqshlar, sarxil kuylar Üzülmez melodiya programmamizda. Qanundaqda bu muzika gulzorligiga qadam besingda esil kuylarning porak ochgan chechaklari, dilni yayritadigan xushpuroqlardan huzurlanib, hayotingizning jo'shqin paytlarida texmi zo'r jasorat bilan tirish nishoningizga qarab intiling. Üzülmez kuylar har vaqt sizga hamroh bo'lsin. Men sizlarning yaqin do'stinglar Abdursul Abduriyim. Ishonimanki bu damlarimiz ahamiyatli his tuyg'ularga to'lg'isi. Qani undaq bo'lsa, tunji kuyimizni boshlab ketdik. Marhamat. Kızıl xine, eşide ve gök kusma. Jigitler xiyalda, güzel pervasız oyna. Jigitler xiyalda, güzel pervasız oyna. Oyna oyna o yürekle, o sılıp oyna. Oyna oyna o yürekte, çok gülüp oyna. Oyna oyna o yürekle, o sılıp oyna. Oyna oyna o yürekte, çok gülüp oyna. Duydurup kahicandın, buğday ayırıp samandın, kıyap etip çok oyna. Buğday ayırıp samandın, kıyap etip çok oyna. Oyna oyna o yürekte, o sılıp oyna. Oyna oyna o yürekte, çok gülüp oyna. Oyna oyna o yürekte, o sılıp oyna. Oyna oyna o yürekte, çok gülüp oyna.
oyna. Oyna oyna o yürekten çok gülüp oynasın. Oyna oyna o yürekke o sürüp oyna. Oyna oyna o yürekten çok gülüp oyna. Oyna oyna o yürekke o sürüp oyna. Oyna oyna o yürekten çok gülüp oyna. Oyna oyna. Oyna oyna. Oyna oyna. Oyna oyna. Hey! Oyna oyna. Oyna oyna. Oyna oyna. Oyna oyna. Suyumlik anlıqçılar programımız davamlaşıvatıdı. Muhabbet hakkında şundaq deyaleymiz ki, muhabbet ettigelleri bizden açtı kılıştır. Muhabbet keşleri takku-tukku paranlarını kılışqaş, gızalanıştır. Davran sanmasın, köngül bölüştür. Uşaq yemekliklerini yigeş, kino görüştür. Muhabbet yine bir-birinin quruq geplerge kulaq seliştir. Muhabbet yine bir-birge hemra buluştur, mehri bilen kucaklaştır, her qaysi özü buluştur, bir-birini küldürüştür. Mana, nima degan esil gaplar. Mushundaq muhabbet hammamizga yor bo'lsa, degis keladi odamning. Bir-birining oldida yiqimsiz ovozi bilan naqshi aytalashdir. Ya'ni shundaqla usul o'ynashdir. Ko'ngli yerim bo'lganda tasalli berishdir, peshonasiga so'yib qo'yishdir. Muhabbet yana kelgusi haqida birlikda ham xiyol surishdir, bir-biriga ishonishdir, qasdan jili qilishdir va orqadan tuyuqsiz hayron qoldirishdir. Bir-birining oldidan xabar elishdir, chiroyli rasmlarga tortib qo'yishdir. Bir-birining oldida xuddi kichik bolalardek sakrab, taqlab menishdir. Muhabbatni boshqalar bizga beramdiki deb o'ylab qolmanglar. Muhabbatni biz o'zimiz yaratamiz. Biz tafakkurimizdagi shu asni muhabbatlik asga, muhabbatlik tasavvurga aylantirib, shuni amaliy harakatimizda ifodalagan vaqtimizda bu muhabbat bo'ladi. Qarishtirib muhabbat berishdan burun biz engimizdagi shu muhabbatlik asni uyg'otib, muhabbatlik inkas qaytursak, muhabbat gullari po'raklab ichiladi deb o'ylayman. Qisqasi, muhabbat sen mening deyishdir. Qani undaq bo'lsa, muhabbatli kuylarimizga davomli quloq solaylik. Bilip geldi dünni şaman, seni yana esimge silip. Ay muğemkin goya mendekla, durar meyüz boynini kısıp. Bilip geldi dünni şaman, seni yana esimge silip. Ay muğemkin goya mendekla, durar meyüz boynini kısıp.
Barlığımni atğan sana Sen kalbimni şenmidin Sadık idim birla sana Nigarım sen şenmidin Şengin ya Sinila sevgeligimde Şengin ya Sanıyla köygelligimge Şengin ya Sinila kütgelligimge Şengin ya Minin bu bak sevgimge Kuyup işqi bırakımda Tende hiç kalmadı derman Kuyup işqi bırakımda Tende hiç kalmadı derman Seni sevgen günah moya Kılmığın sen beni sersan Fakat sen var xiyalımda Başqalarını söymeymen zinhar Şengin ya Sinila sevgeligimde Şengin ya Sanıyla köygelligimge Şengin ya Sinila kütgelligimge Şengin ya Minin bu bak sevgimge Niçin bana şenmeysen Hak kalbimni şenmeysen Niçin bana şenmeysen Hak kalbimni şenmeysen Bilginim düzelmeymen Mahallendin gidelmeymen Pervane bul rakımda Kuyup kül bul gideymumen Şengin ya Sinila sevgeligimge Şengin ya Sanıyla köygelligimge
Sevimli anlıqçılar programımızın davamlaştırıvatımız. Səhər deməklik yeni bir hayatның başlanışı deməkdir. Ata-analarımız bizge ügetken ügüt səhər turuş. Səhər turğanda kallı uçuq buludu, səhər turğanda işler yürüşüdü. Yeni bir tаңғы təlpiniş arzusu bilen közünüzni içip, şu gündeki yeni bir günün sizge amet, fürsət ep keldiğanlıqıga çeksiz işensiniz, u halda siz bugünün hocayını ayrınalaysiz. Bir adamның səhərdeki hareketlerden şu kişinin haqiqiy karakterini bilgili boludu eken. Unda olsa, sizlerden sorap bakay. Sizler ettigende uyg'unupla o'rninglardan turib ketamsizlar yoki uyg'unib bo'lib turg'unlar kelmay biroz uxlab olishni yoki biroz kechikib turishni o'ylamsizlar? Bu savolga balkim o'quvchilarimiz har xil javoblarni berishi mumkin. O'zimni misolga olsam, men kitob o'qishni bek yaxshi ko'raman. Kitob o'qib ba'zilari tong suzilib ketadi. Yerim kechalarda uxlaydim. Bu xil kitob o'qish odati menga nurg'un payda ep kelgan bo'lsa-mu, menga bilim bergan bo'lsa-mu, charchaydigan bo'lib qoldim. Shuning bilan bu odatimni o'zgartdim. Ya'ni kechda boldur yetib, attigini sahar turadigan odatni yetildirib, attigini kitob ko'radigan, attigini yoziqchilik qiladigan o'sha odatni yetildirdim. Demak, har bir odamning odati bo'ladi. Meningcha, qarang'i bo'lgan ekan yetish kerak, kun chiqqan ekan qopish kerak. Bu qonuniyatni biz o'zimizning qiziqishimiz bo'yicha ostin-ustun qilib etsak, oxiri kasalga giribtor bo'lamiz. Shunlashqa sahar turishni odat qiling. Bir odamda go'zal orzular bo'lsa, ana shu orzu o odamni sahar turg'izdi. Shundoq orzu umidlarimiz, go'zal nishonlarimiz bizni sahar turg'izishga undaydi. Demak, biz attigini boshqalardan burun tursak, nurg'ulg'an ishlarni qilib olaymiz. Bir kunlik kayfiyatimiz go'zal bo'ladi. Şuna dostlarga tavsiyem shuki, her gün o'rningizdan turganda kulimsirab turing. Hayotga kulib beqing. Her bir kunimiz go'zal davomlashadi. Yana undaq bo'lsa, kunlarimiz davomli yaltaydi. Söygü gülüm içilmastin Ayrılıp kettin bu menden Yüreğimde seni söygende, sana köygende Takdir edip ketdi seni menden Sana aşık bolgandım başlapla ben Yürekte saklap bir seni ilahem Arkamdan bağalma Kolunu tutalma Biri bak Biri bak Biri bak Sen yaz kılgan Biri bak Biri Kalbim astıdan nurlu sen güzel sen derdimge dermanı Kolunga göl tutay pervanı men bolay Şu pervane kelip özünü urgandek çirakka Şu pervane kelip özünü urgandek çirakka Biri bak Biri bak Biri bak
Ayon ketmez göz aldımda. Bu geceler talha kaldım. Sen yok yerimde. Allah. Xanamga qara Mayin shamallardi Edim so'rab o'ltiraman Oyga qarab Wow, wow, wow. Bu bir muhabbet Muhabbet köyü Sen bilen menin Şirin şekerleri Bu bir muhabbet Muhabbet tuti Gam kaygılarım Minin pakatla Günde sen bilen Şu kepi üyümde Naştı kılgın var Kepi bulsimu Günde küldürü Muhabbetin bilen Kozam kılgın var Sen bir muhabbet Muhabbet köyü Hiç kim duymagan Oh Hiç kim etmagan Sen bir muhabbet Muhabbet gülü Bağlarda emes Tağdı içilgan Minin pakatla Günde sen bilen Şu kepi üyümde Naştı kılgın var Kepi bulsimu Günde küldürür oh, Muhabbetim bilen Kozam kılgın var Çünkü söymen Yaxşı körmen Çünkü söymen Yaxşı körmen Minin pakatla Günde sen bilen Şu kepi üyümde
naştı kılgın ba muhabbetin bilen Kozam kılgın ba Suyumlik dostlar, programmamizni davomlashtiryapmiz. Adlerning shundaq bir gapi bor. İnsanlar ma'noga purkinib yashaydi deb. Siz hayotingizni ma'nilik ishlar bilan o'risangiz, o'zingizni baxtli his qilasiz. Avval qiyin ishni qilsangiz, oson ish o'zini o'zi boshqaradi. Chidamliq bo'lish muvaffaqiyat qozonishning bir omili. Muvaffaqiyat qozong'uvchi yoki mag'lub bo'lg'uchi o'ttirsidagi farq shu muvaffaqiyat qozong'uvchi hamisha xatolikdan naf ola oladi ham o'xshash bo'lmagan usul orqali takror izlanadi. Shunga bir ishlar kelib qolsa bak mayuslanib ketmang. Bir ishlarni oxirigacha davomlashtirishni o'zingizga iroda qiling. Kichikgina ishlar uchun o'zingizni azoblamang. Olg'a qarab ilgirlaydigan ruhni yetildiring. Ben o'tgan qatimliq programmada dedim, Sikot Pek bir odam hayotda baxtli yashash uchun intizom turg'izish kerak. Bu intizomning asosi mushaqqatga tik turish, mas'uliyatni dodil ustiga ilish, tangpunlikni saqlash degan. Demak, baxtli yashaydigan odam mushaqqatga tik turgan bo'ladi. Bu mushaqqatni yengish uchun tirishadi. Umidvor kishilar haqiqatni amaliyotni izlaydigan kishilardir. Shunga kishini xush qiladigan, ilhom baxsh etadigan naqshi muzikalarni anglashni unutib qolmang. Kasbingizga va turmushingizga munosabatli gazet jurnallarni ko'ring. Mening tavsiyam shuki, kitobni ko'p o'qing. Zaman makan bebayon, kezib chiqolmas inson, kitobat qatrsida bilim quyoshi ayon. Charchab ketdim demang. Charchab ketdim degan so'zning o'rniga aldirashchilik ishida o'tgan kunlarim nihoyatda ma'nilik deb. Shundaq o'zingizni o'zingiz qoyil qilib, o'zingizga o'zingiz tasalli berib mangsangiz, bu hayot safari mushaqqatli bilinmaydi. Qisqasi, turmushning har bir kunida sizga eng go'zal pozitsiya hamroh bo'lsin, qanamisa go'zal kuylarimiz davomli sizlar uchun. Gördüm ayan oldu düşümde Sümbül saçlık nazuk beden bir pare Bir gördüm ayan oldu düşümde Sümbül saçlık nazuk beden bir pare Sordum ben kim olursiz, kimdir siz Su parisi dedi soğa şungıdı Sordum ben kim bulursiz kimdir siz Su parisi dedi soğa şungıdı Su parisi, parisi Su parisi, parisi Su parisi Parece, so parece, parece. Xafa bo'lib qolgandek manga Su ostidan chiqmaysan su pari Sening bilan do'st bo'lishning ko'yida Yuraman daryoni bo'ylab har kuni Balki
Belki xafa olup qalgandek bana Su astidan çıkmazsan su bari Senin bilen dost buluşның koyday Yürümen deryanı boylap her günü Su Parisi, Parisi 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 So Parisi, Parisi yeah. So Parisi, Parisi yeah. So Parisi, Parisi So Parisi, Parisi Sevimli anlıqçılar programımızın davamlaştırıvatımız. Meni söyyemsen, so'radi ma'shuq oshiqdan. O'zingni söygüning meni söygüning emasmi? Oshiq javob berdi. Sening uchun yashayman. Agar o'zimni söysem, seni söyyotgan bo'laman. Agar seni söysem, o'zimni söyyotgan bo'laman. Demak, söygü ochiqi ham tatlıq bilan go'zaldir. Söygü biri üçün barını ataş bolsa, yana biri üçün qalbidagi udur. Muhabbetlik hayatda hammamizga qalbimizdagi shu kishining hamroh bo'lishini umid qilamiz. Güzel, tatlıq bo'lgan muhabbetlik naqshlarimiz navbatdagi güzel qalbinglar uchun.
Ko'rsatmasman sening uchun to'kkan yoshni boshqa yorning taqdirisan. Ko'rsatmasman sening uchun to'kkan yoshni. Sizni shunda suyman, yanınızda mına urun bulmasın. Köydim qanda qilman, bu dünyada söygenlerge cevap var mı? Sizni bek söymen, yanınızda mına urun bulmasın. Köydim qanda qilman, bu dünyada söygenlerge cevap var mı? Bu dünyada söygenlerge cevap var mı? Bu dünyada cevap var mı? Süydürdü şu muhabbet, köydürdü şu muhabbet. Yüreğimde tula dert, tuydurdu bu muhabbet. Aramızda derya aksın, akay sana yetemey. Aftap küyüp hava yansın, kalay kucak itelmey. Aramızda derya aksın, akay sana yetemey. Aftap küyüp hava yansın, kalay kucak itelmey. Süydürdü şu muhabbet, köydürdü şu muhabbet. Yüreğimde tula dert, tuydurdu bu muhabbet. Hey, süydürdü şu muhabbet, köydürdü şu muhabbet. Yüreğimde tula dert, tuydurdu bu muhabbet. Aramızda büyük bir dağ, yolum tozsun karanlığı bak. Üzüm yansam putum yanmaz, kaldım yirak gitelmey. Aramızda büyük bir dağ, yolum tozsun karanlığı bak. Üzüm yansam putum yanmaz, kaldım yirak gitelmey. Süydürdü şu muhabbet, köydürdü şu muhabbet. Yüreğimde tula dert, tuydurdu bu muhabbet. Hey, süydürdü şu muhabbet, köydürdü şu muhabbet. Yüreğimde tula dert,
Sevimli dostlar, programımızı davamlaştırıyatımız. Anlavatqanlar stansimizning Üzülmez Melodiya programmasi. Ro'yi jihatdagi xotirjamlik, ishonch va iroda bo'lgandila boshqa hech chiqilib bo'lmaydigan hech qanday ish yo'q. Dali Karnegning shundoq bir gapi esim kelib qoldi. Bu dunyoda faqat o'zinglar o'zingga xotirjamlik olib kela olaysan deydi. Demak, ko'ngilni to'xtatganda, tafakkurni aktiv tarafga jo'raganda ham aktiv tarafga qarab mang'uzganda ko'nglimiz xotirjamlikka to'ladi. Boshqalar bizga qanchalik tasalli so'zlar qilsin, qanchalik ishlarimizni ravon qilsin, ko'nglimiz tinmasa, o'zimiz ma'qul demasak, o'zimizni o'zimiz qoyil qilmasak, boshqa gap hammasi nolga tamom qoladi. Boshqalarga muhabbat ato qilsangiz, muhabbatga erishsiz. Shu men deyman, jamiyatda bir qism bolalar mehr muhabbatsiz cho'ngib qoldi deydigan gaplarni anglab turamiz. Yo'qmisa shu bolalar qarta ota-onasiga toza kuyinmidi, ota-onasiga yaxshi qarmadi degan gaplarni anglab qolamiz. Bu amaliyotda sabab natijalik munosabat. Bir bolaga ota-ona qanchalik kuyinbagan vaqtida, uning vujudini mehr muhabbat bilan sug'argan vaqtida u boladan shu ota-onaga mehr muhabbat, kuyim qaytadi. O'zi bermay turib, boladan talab qilish mening to'g'ri emas. Shunlashqa mehr muhabbatlik bo'layli. Atrofimizdagi odamlarga mehr muhabbatlik bo'layli. Muhabbatda mehribon odam g'am qayg'udan, oqil odam eziq turishdan, qaysar odam qo'rqishdan bezor bo'ladi. Muvaffaqiyat qozinaman deydi ekansiz, o'zingiz fursat yaratishingiz kerak. Ahmaq kishilar boshqalarning muvaffaqiyatiga ham sherik bo'lish uchun yo'l bo'yida saqlab turdi. Chikkilinib bir qarorga kelinmayotgan odatingiz bo'lsa, uni tashlang. U sizning barliq fikr, tadbirlaringizni yo'qqa chiqardi, zehningizni xo'rtidi. Agar muvaffaqiyat qozonay deydi ekansiz, chikkilinib yurmay, cho'qim qat'iy irodaga keling. Ishni boshlashdan ilgari bir qarorga keling. Bir qarorga kelgan ekansiz, har qanday to'salg'iga uchragan taqdirdami irodangizni yanmang. İşinizga bütün kuchingiz bilan otlaning. Boshqalarning xatoligini tilga olsangiz, shu kishining g'ayrati yo'qaydi. Shunga uchratgan har bir odamga ilhom bering. Uning ushshaq-tushshaq ishlardagi olg'a bosgan tarafini o'z paytida ko'rsatib maqtab turing. Shundala boshqalarga o'zining jismidagi boylikni tonutib, uning hayotini o'zgartirasiz. Demakchimanki, turmushning har bir damlarida mehr muhabbatlik bo'ladi. Endi undaq bo'lsa, muhabbatlik kuylarimiz davomli sizlar uchun yangraydi. Seni shundoq yaxshi ko'raman, har bir so'zing jinim olg'udek. Seni shundoq yaxshi ko'raman, bir ko'rmasam yurak yorug'udek. Seni shundoq yaxshi ko'raman, aqlim boshdan juda bo'lgudek. Sig'inganda ishqing o'tida kuyib ado bo'lgudek, ado bo'lgudek. Seni shundoq yaxshi ko'raman, har bir so'zing jinim olgudek. Seni shundoq yaxshi ko'raman, bir ko'rmasam yurak yorug'udek.
yaxshi ko'raman mag'rurligim unutib ketdi muhabbatlik o'tliq ko'zim ko'z oldimda yiroq ketmaydi seni shuncha yaxshi ko'raman bu sevgimga aqlim yetmaydi muhabbatlik o'tliq ko'zim ko'z oldimdan yiroq ketmaydi seni shuncha yaxshi ko'raman bu sevgimga aqlim yetmaydi seni shundoq yaxshi ko'raman har bir so'zim jinim olg'udek seni shundoq yaxshi ko'raman bir ko'rmasam yurak yorug'udek Sevimli dostlar, programımız davamlaşıvatıdı. Şundaq deb ayta alaymiz. Kişilik hayat xuddi bahar, yoz, kuz, qishga o'xshaydi. Fasllar ara har xil rangga kiradi. O'smirlik chaqlar yangidan bixilib chiqqan notiga o'xshash. Yoshlik go'yo po'raklab ichilayotgan gulga o'xshash. O'ttir yoshlik mazgil go'yo mevalik daraxtga o'xshash. Yashangan chaqlar go'yo mustak avrishim. Yaşangandaki chiroylilik mahiyatda bir xil pishqan go'zallik. Yaşanganda chiroyliqlashish kishilik hayotning chigasi. U kishilik hayotimizdagi oxirgi intilish. Demak, odam yaşanganda chiroyliqlashadi. Shuning uchun kayfiyatinglarni har vaqt yuqori ko'tarib, o'z-o'zinglarga ishonishinglarni, salomatliginglarni asrab, mangu chiroyliq yosh turishinglarni umid qilamiz. Bir muvaffaqiyatga erishishning mo'l tajribasi, umidvor pozitsiyasi qaysirani jasoratidan boshqa ular boshlik kechirgan mag'lubiyat va uchirgan o'ngsizliklar boshqalarnikidan ko'p bo'ladi. O'rinlar tunugunga o'kinadi, aytini kutadi, qat'iy bugun olmaydi. Tirishchan kishilarchi tunugundan xulos chiqirdi, aytining planini tuzidi, bugunning o'zida yashaydi. Bir odam o'zining so'zman ekanligi bilan maqtansa, siz kam so'zlab. Zarur tepilganda sukut qilish bilan maqtanadi. Shundalar kishilik munosabatga ta'sir etmaydi. İşleriniz oңushliq bo'ladi. Güzel tavsiyelerimizden keyin güzel kuylarimiz davomli siz uchun yangraydi. Sevdim seni her kuni budluq yürek bilen sevdim ben seni sevdim seni şu kara gözlerini sevdim seni oh, şu şirin sözlerini yıldız gibi yarım kara gözlerin oh, ayrım gözü sen oh, canım canım seni sevdim seni sevdim seni sevdim oh baby seni sevdim seni sevdim seni sevdim
sevdim, seni sevdim. Oh baby, seni sevdim, seni sevdim, seni sevdim. Seni sevdim, seni sevdim. Oh, seni sevdim, seni sevdim, seni sevdim. Sevimli radyo anlıqçılar, Merkez Xalq Radio Stansiyasının Üzülməz Melodiya programmasının bugünkü qimmatli dəmləri mana bu yerdə axırlaşdı. Programmamızı yaxtırıb anlığınızlarga köp rəhmət. Sizlər bilan xoşlashish oldida turibman. Biroq atidagi programmamiz texmi nadir. Anglashni hargiz unutib qolmagaysizlar. Agar programmalarimizni vaqtida anglayanmay qolgan bo'lsanglar, stansiyasimizning radio to'riga kirib, xohlagan vaqtda, xohlagancha anglasanglar bo'ladi. Bugungi programmamizning mas'ul muharriri va kirishtirguvchisi Amangul Habibullah, nazoratchisi Baxtiyor turdi. Mikrofon oldida sizlarning do'stinglar Abdursul Abduriyim. Oynaqsi anglandı Irak'tan, men suygan qiz yasanıp to libastan. Toynaqsi anglandı Irak'tan, men suygan qiz yasanıp to libastan. Teklifnamem berip to kilinde, küzümde yaş, yürekte dert qinaqtan. Teklifnamem berip to kilinde, küzümde yaş, yürekte dert qinaqtan. Tilla üzükni taqab to quliga, men intizar edim onun yo'liga. Tanlığınım birovlarda yar bo'ldi, yolg'iz qoldim muhabbatning yo'lida. Yüreğimde onun resmi var idi. Teşnalarla bir-birsiga zar idi. Yüreğimde onun resmi var idi. Teşnalarla bir-birsiga zar idi. Bergen va'dalari yolg'on ekan ya, bir ömürge meni aldığan dilda. Bergen va'dalari yolg'on ekan ya, bir ömürge meni aldığan dilda. Tilla üzükni taqab to quliga, men intizar edim onun yo'liga. Tanlığınım birovlarga yar bo'ldi, yolg'iz qoldim muhabbatning yo'lida. To'y kechsi birga ikki yuraklar, ikkisida har xil arzu tilaklar. To'y kechsi birga ikki yuraklar, ikkisida har xil arzu tilaklar. Her insanın o'zi suygan yar bo'lsin, suyishganlar bir-biriga jam bo'lsin. Her insanın o'zi suygan yar bo'lsin, suyishganlar bir-biriga jam bo'lsin.
qo'liga men intizor edim uning yo'liga tanlığının birovlarda yar bo'ldi yolg'iz qoldim muhabbatning yo'lida Jahondagi ishlarni bizdan angla. Markaziy Xalq radio stansiyasining Uyg'urcha radiosi. Kitap hayatni so'zlaydi. Her kuni bir kitap tez ritmli jamiyatda sizni texmi qimmatga ega qiladi. Kitap xumarlarning eng yaxshi tanlashi Markaziy Xalq radio stansiyasining radio kutubxonasi programmasi.